Assalomu alaykum. Men Amonova Malika. Bir yil davomida Registon o'quv markazi Mirzo Ulug'bek filialida ona til va adabiyot fanlaridan o'qidim va O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetiga talabalikka tavsiya etildim. Men bundan juda xursandman. Siz ham reytingi baland universitetlarga kirishni maqsad qildingizmi? Bunda sizga Registon yordam beradi. Barchangizni Registonda kutib qolamiz.